Assalomu alaykum, Sementalchi bola kanali obunachilari va chorva ishqibozlari. YouTube chorva ishqibozlari. Akalar, bugun kunimiz 13 iyul 2026 yil, haftaning dushanba kuni, hafta boshi. Akalar, sizlarga sementalchi boladan shu kech bo'lganda video qilyapmiz. Mana bu ajoyib bir limuzинlarni удар larini ko'rsatib qo'ymasak, haligi odam ichiga sig'ib ketolmayapti deydi-yu. Bizda shunaqada obunachilarga сразу ko'rsatishni xohlaymiz. Obunachilarga ko'rsatmasak bo'lmaydi bularni. Uch bosh limuzin zo'ridan, удар idan. Mana. Ay jonivorlar. Mana bu yelkalarini qaranglar buni. Bu baquvvatligini qaranglar, oyoqlarini qaranglar. Stakan tuyog'i bular. Xo'sh, 45-37, 45-35, 45-38. Hammasi vahshiy zo'rlardan yechib ham bir ko'rsatamiz. Babaqalari joyida, hammasi ideal holatda. Ko'rganda mashalloh deb like bosib, поддержка ni ayamanglar. Mana, bu orqalarini ham qaranglar. Limuzin degan shunday bo'lar ekan, dumba solishni boshlagan. Bu hali ko'chat narsalar. Lekin biroq deganday, mana. Mana kichkintoyni qaranglar. Shunisi kichikrog'i. Hammasi ideal holatda. Oborasizlar, shunday iloji bo'lsa bo'sh qo'yib yuboribmi, bir yetalasalaring. Hali ko'rsatyapti-yu limuzinlarda. Rasmlarga topasam iloji bo'lsa qo'yib ketaman. Katta bo'lib turadi-yu, 1 tonna 300 ana shunaqa bo'ladiganlarda, xudo xolasa. Xorazmlik vohalik akamlar sizlarga raza bo'lib tushadiganlar. Narxlarini qimmat aytmaymiz. Limuzinni ko'ryapsizlar. Narxlarni endi hamma xolaga narx aytyapti-da. 6 oylik, 7 oylik, 5 oylik. 5 oylik yo'q, 6-7 oylik deyoringlar. Chiqarib ko'raylik. Bitta chiqarib Izzatlar aka. Xo'p. Lekin mollar ochiq gapki, prямо yonida ko'rsalaring mazza qilasizlar bu molni ko'rib. Men ham endi limuzinda живой olib kelib bunaqa ko'rishimiz endi bizniki ham birinchilardan ko'rib yurganmiz, o'zimizda bo'lmaganda endi, to'g'rimi? Babaqalarini qaranglar buni. Yuruvdi. Nima deyapti bu? Osil ketganmi? Mana bu kalla bichimlariga bitta like. Oh, jonivor bichimlari ham juda chiroyli, juda go'zal. Bitta haydavering, bitta bunday yurgizib olingda bog'lab qo'yamiz, unisini ko'rsatamiz. Mana 4 ta tuyog'i, hamma yo'g'i sog'lom. Bo'ldi, zaltaga bog'lavering, unisini ko'rsatib yuboramiz. Xudo xolasa olgan odam mazza qilib, bizni duo qilib boqsa, kelajagi bor mollarda, xudo xolasa. Xo'p, endi ikkinchisini yechamiz. Buni pochkalari endi hali baliq o'xshab bo'linib-bo'linib ketyapti-yu. Videoni to'g'ridan olyapmiz, tag'in videoni katta kichkina ko'ringanlar bo'lsa, holati. Jonivor. Gap yo'q lekin. Baquvvatligini qarang bular. Babaqalarini, hay jonivor. Haydavering. Qani oyoqlari. Hay jonivor ana. Xullas sog'lom molda, yeb ichishlari, o'z etini ko'rib tursizlar, yemasa undaqa mol bo'lmaydi. Xo'p, endi gal kichkinasiga. Bu ham kichkina bo'lib kichkina emas endi-yu, baribir nisbatan bular qaraganda kichikroq. Lekin o'tkiri ham shuda. Ha, turishini qaranglar buni. Jonivor. Shu oldidan ham yuravering. Cho. Haqiqiy buqani bularda ko'rganda buqani ta'miga, ovqati ta'mi keladi, o'shanda buqani bitta ko'rganda buqaligi his qiladigan molda. Turishini qaranglar. Gap yo'q. Kallasini bichimini qarang buni. Odam qarab o'tirgisi keladigan bichimdan ekanda. Bularni endi olib borib g'ovga tashlab qo'yib, kech payt mana shunaqa havo hozir qaranglar, quyosh botaydigan payt mahal. Tomosha qilib o'tirish endi eng zo'ri shuda endi, to'g'rimi? Silab agar qashlagishlaringiz bo'lsa, qashlab o'tirsangiz, bular yayrab boradi-da. Olib sababini boqsalaring, xudo xolasa tonnali tonnadan oshadigan mollar bo'ladi. Unisi bexijolat. Mollar ishonarli mollar. Xo'p, akalar, endi bular narx-navolarini qo'ldan kelgancha biz kelishtirib beramiz. Qo'lda endi ko'rib turibsizlar, limuzin, angus, endi ular zotdor mollar, narxlari o'zi ko'rib turibsizlar, chiqarib yotibdi. 40 million hamma narx chiqaryapti. Qaranglar, bitta kattasi 45-37. Xo'p, donalab ketaveray birinchi. 45-37si 35 million qilib beramiz. 45-35sini 45-35ni xo'p, buni 34 olishaversin. 45-38ni 32 qilib beramiz. Qara, uchalasi xayrlarini qilib beramiz, yo'llarda o'tib beramiz. Bemalol telefon qilaverasiz. Bu narx ekan, bo'ldi, o'zi qimmat ekan yoki arzon ekan demanglar. Biroz telefon qilinglar, mana telefonda gaplashaveramiz. Agar bir joyga olaman hammasini desa, 33 milliondan vodiy bo'ylab dastlabkilar bor, qolgan joylarga kelishaveramiz. Bir joyga olsa 33 milliondan o'xshatib beraveramiz. Kanalga obuna bo'linglar, poddeşkada bo'linglar. Hali mollarimiz sizlar uchun juda ko'p mollarimiz bor. Bir-bir videolar qilaveramiz. Kuzga o'tib, hali xudo xolasa sementallar zo'rlari chiqadi. Buni ham ko'rsatganmiz. Obunachilarimiz ichida endi buqa boqadiganlari bo'ladi. Shularga bir ko'rsatib o'tib ketyapmiz mana. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi.